boshqa qaytarilmasin, tushunarlimi? Vaqtni yodlaring. Ertalab soat 6 da hamma yugurgani chiqadi. Tushunarlimi? Ha? Hazirlashmalaring men bilan. Sekundiga 19 ta zarba. Agar Bruce Lee oldindan o'lishini bilganimda men u bilan sparring tushmagan bo'lardim. Tushunarlimi? Eshikni o'zim yopaman. Xo'p, xo'p. Yopini borlaring. Sovuq suv ichmalaring. Ha! Onga! Chapga! Doriga! Ha, ya eshikni qulash kerak. Bolalarda ehtiyot bo'lmasa bo'lmaydi. Voy! Eşi okuplayıp gittiler ya. Endin akla mı? Ah, hazır. Hayır, hayır. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimiz. Ha? Treningovkami? Ha, treningovka. Ryukzak bilan, ha? Ha, ryukzak bilan. Tosh savoladimda ichiga, o'shanga sal og'irroq bo'ladi. Afaring, afaring. Hozir anta magazindan suv olaman-da, 5 litrlik bor-ku, o'shani boylab qornimga yana tepib ichib ketaman. Ha, shoshma. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Yo'q, hozir shunda suv. Yo'q, bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa. Mana bu nima? Ustoz, hozir senga kerak emas. Buni musobaqadan keyin beraman. Jiddiy gapiring. Ha, aytaver, aytaver. Urmayman, qo'rqma, aytaver. Haqiqatni qarang. Uyda oyim kutyapti, adam kutyapti. Zarnigor kutyapti. Butun mahalla kutyapti. Bormasam bo'lmaydi, iltimos ustoz. O, meni ham 20 yildan beri qishloqimdagilar kutyapti. Hali biror marta borganim yo'q. Yuribman-ku. O, menga qaragina. Mana qara. Ha? Ahmoqqa o'xshaymanmi? Ha? Ahmoqqa o'xshaymanmi? Yo'q, o'xshamaymanmi? Yo'q. E qo'y, ixlosim qaytdi sendan. Chiq tepaga. Uyda odam kutyapti, oyim kutyapti, borsam maylimi, men uylanyapman. Ey baqirma! Chiq tepaga. Tarzan bola. Ham barakalla. Ha, chiqing, chiqing, chiqing. Qo'l. Chiqmay taqqan.